Kimdir o'ylar ertaga nima ichib, nima yeyman? Menchi o'ylayman olsam, Allohga nima deyman? Gohi harom yutganman, nafs qo'lidan tutganman, namozni unutganman, Allohga nima deyman? Nafs ortida turganman, xirs yo'lida yurganman, yuzim aybga burganman, Allohga nima deyman? Shayton yelkamga minsa, İhlas çiçeğim sensa. Bir gün yüreğim tınsa, Allah kelime deyme. Aybge tolu tört yanım, boştur savab ham yanım, çok da yanar mı canım, Allah kelime deyme. Günahlarım bir gele, hariyelerim çele, dağlarım bir hafsele, Allah kelime deyme. Kaza bomdat peşinim, asır şan vakıftanım, yığlayatır vicdanım, Allah kelime deyman. Podshoh bilib bolamni, goh ranjitdim otamni, yig'latmışam onamni, Allah kelime deyman. Hushim oldi jononlar, do'st tutundi nodonlar, til so'zladi yolg'onlar, Allah kelime deyman. Garchi nomim musulmon, g'ayri dindayman nodon, yodlamam sur'a Qur'on, Allah kelime deyman. Yuragim hadik sirar, ko'zimda yosh yaltirar, tizzalarim qaltirar, Allohga nima deyman. May to'ldirib qadahga, chipta olib dozaqga, qoldimmi eh mazaqga, Allohga nima deyman. Gunohim ko'pligidan, sayrotning ko'prigidan, qanday o'tadirman men, Allohga nima deyman. Goho bo'ldim takabbur, hech qilmadim tafakkur, qo'rqdim qilib tasavvur, Allohga nima deyman. Dardim bor shu jumlada, haftada bir jumada, masjiddaman bir marta, Allohga nima deyman. Ayb qilib aytmay uzrim, ko'plarga qildim kibrim, chayon to'larmi qabrim, Allohga nima deyman. Nomahramni quchoqlab, raqiblarim pichoqlab, yashadim yovni talab, Allohga nima deyman. Berilib kayf safoga, vafo qilmay vafoga, mukki ketdim zinoga, Allohga nima deyman. Oh, aqlimni zang bosdi, jaynamozim chang bosdi, xatokordir men rosti, Allohga nima deyman. Men puli ko'p bechora, topolmayapman chora, Allah olmaz ki para, Allah kelime deyman. Nafsinga berding deb erk, hırsinga berding deb erk, senga desa cennet berk, Allah kelime deyman. Yüzlenganimdir kabam, iltica kılsam kardam, kabul mikene tabam, Allah kelime deyman. Günahkar bisyar savab yok, savallar ko'p cevap yok. Menday holi xarob yo'q. Allohga nima deyman?